Har bir avtotransport vositasi belgilangan tartiblarga ko'ra o'z muddatida texnik ko'rikdan o'tishi majburiy talab hisoblanadi. Ayni paytda yurtimizda karantin cheklovlari o'rnatilganligi sabab shaxsiy avtotransport vositalarining texnik ko'rikdan o'tkazilish muddatlari uzaytirilganidan xabaringiz bor. Biroq O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi boshlig'ining ko'rsatmasi bilan respublikaning barcha hududlarida davlat korxona va tashkilotlarga tegishli avtotransport vositalari rejadan tashqari texnik ko'rikdan o'tkazilmoqda. Ayniqsa, karantin davrida aholiga xizmat ko'rsatuvchi tibbiyot muassasalari, davlat idoralariga tegishli avtotransport vositalarining texnik jihatdan sozligi muhim ahamiyatga ega ekanligi inobatga olinib, birinchi navbatda mazkur sohalarga tegishli transport vositalari texnik ko'rikdan o'tkaziladi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi mutaxassislari tomonidan ham texnik ko'riklar viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasiga qarashli avtokorxona avtosaroyida tashkil etilib, 100 dan ortiq tibbiyot avtomashinalari, tez tibbiy yordam transportlari texnik nazoratdan o'tkazildi. Shuningdek, Qo'qon shahrida joylashgan Buxoro neftigaz avtotexxizmat unitar korxonasiga tegishli 100 dan ortiq avtotransport vositalari ham tegishli tartibda texnik ko'riklardan o'tkazildi. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan haydovchilar o'rtasida karantin davrida o'rnatilgan tartib qoidalarga qat'iy amal qilish yuzasidan tushuntirish va targ'ibot ishlari ham amalga oshirildi.